Hayitli qilib o'zingizga nima oldingiz? Hayitli qilib ishchilaringizga nima oldingiz? Hurmatli modniy mediklarimiz, ko'rishingiz mumkin, juda chiroyli qilib набор lar qilib ishchilarga bir xil qilib berganmiz. Undan tashqari krokslarimizni ham ko'rishingiz mumkin. Turkiyaniki, клей lari yo'q, аккуратный, ulanishlari четкий. 70 ming so'mdan, турецкий, har xil ranglardan bor. Sifatlari zo'r, zax tortmaydi, тормозной sistemalari bor. Kafilda sirg'anib ketmaydi. Bemalol buyurtma bersanglar bo'ladi. O'zinglar uchun ham maza qilib forma, xalatlarni xarid qilinglar. Sifatli, удобный, chiroyli formalar, xalatlar sizlarni Modniy Medikda kutyapti. Sizlarni Modniy Medikda kutib qolamiz. Bu boshqa daraja. Sifatli formalarimizni, xalatlarimizni, медицинский aksessuarlarni har xillaridan bor. Sizlarni do'konda kutib qolamiz. Подарочный набор larni zo'rlarini qilib beramiz. Брелок lar, qo'l ishi брелок lari, sifatli mahsulotlarimiz do'konda bor. Подарочный qilib tayyor qilib qo'yganmiz. Kelasizlar, mahsulotni xarid qilasizlar. Instagramga qo'ymagan mahsulotlarimiz ham juda ko'p. Sifatli mahsulotlar sizlarni kutyapti. Salomat bo'linglar.